Shunaqangi скромный винетка lar uchun shunaqangi judayam chiroyli, sifatli bo'lgan, original bo'lgan, shunaqangi organza shifon variantda, ichlari ko'rinmaydi, opajonlarim. Har xil сочный ranglarda buni tikilish dizaynlariga alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Buni judayam chiroyli, sifatli ishlangan, mana, ko'rishinglar mumkin. Yenglari ham shunaqangi chiroyli qilib ishlangan ekan, opajonlar. Ustinglarda такой qo'g'irchoq bo'lib qolasizlar kiyganinglarda. Buni ranglarini aytmaysizmi, opajonlar? Oqliqqa ham to'y qilayotganlar bemalol olsanglar bo'ladi. Mana, qarang, tiktirishda chevarda puli ham emas, judayam Xitoy bilan birga bir ishlangan, judayam chiroyli, sifatli, original bo'lgan shunaqangi organza shifon variantdagi liboslarimiz, organzadagi hammasi sizlar uchun atiga 149 000 dan aksiya narxida Malika do'konida qo'yib qo'ydik. Hurmatli opa singillarimiz bemalol kelib xarid qilib ketishinglar mumkin. Shunaqangi chiroyli, shunaqangi asal bo'lib yuraman degan qizaloqlarimiz, sizlar ham kelaverasizlar. Har turdagi razmerlar uchun mos kelib ketaveradigan shunaqangi такой asalcha ko'ylaklarimizni olib kelib qo'ydik. Kelaverasizlar, sizlarni hurmat bilan Malika do'konida kutib qolamiz, go'zallarim.